Barchaga salom bo'lajak talabalar. Biz bugun Londondamiz. Bizning bir haftalik interkabimiz aynan shu yerda bo'ladi, ya'ni Cheshire Park and Hotelda. Ushbu videoda biz ko'rsatamiz, bolalarimiz qayerda dars o'tishadi, qayerda ovqatlanishadi va albatta room tour ham qilib o'tamiz. Xullas do'stlar, biz boshladik. Sizlar esa tomosha qilsangiz bo'ladi. Qani ketdi. Kirishingiz bilan bu yerda reception joylashgan. Ya'ni bu yerda yana bu yerda lady o'tiradilar, bu yerda reception, bu yerda ahmat bersangiz, bu yerda polniy kartasi, ya'ni bu territoriyaning kartasi joylashgan. Nima qayerda? Bu yerga kirasiz, ahamiyat bersangiz, bu yerning talismani aynan jiraf bo'lib o'tadi. Bu ayniqsa kichkintoylarimiz uchun juda chiroyli dizaynda qurilgan va shu kirishimiz bilan kattagina holimiz bor va to'g'rimizda bizda kafe joylashgan, ya'ni kuxnya. Hozir o'tda sizga ham lavhalarni ko'rsatamiz. Hozir bolalarimiz dars jarayonida va biz hozir qisqacha sizlarga kuxnyani ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bolalarimizni o'ziga kerak ichimliklar, nonlar, sariyonlar, sirlar, asallar olsa bo'ladi, bu yerda fruktlar bo'ladi, har xil выпечкалар ham bo'ladi. Bu yerda ular o'tirib bemalol ovqatlanishadi. Bu yerga har bir kelganda o'zining menyusi bo'ladi va menyuga qarab ular bemalol tekinga ovqat saqlasa bo'ladi. Va bu yerga kelsak, bu yerda bizda limonadlar, oddiy suvlar, bu yerda choylar, kofelar mavjud, stakanlar mavjud va hamma o'quvchilarimizga ovqatlarni mana shu yerda pishirishadi, shu yerga qo'yishadi va ofitsiantlar kelib ularga taqdim qilishadi. Juda go'zal, chinakam kuxnya. Maydon 51 gektardan iborat bo'lib, ko'rsangiz bu yerda hayvonlar ham bor. Bu yerda aylanadigan joylar mavjud va eng asosiysi bu yerda havo juda yaxshi. Bu yerda do'stlar o'zini lift ham mavjud. Liftga kirganingizda sizga bizning bola va qizlarimiz birinchi etajda joylashgan va biz bu yerga hozir chiqib room tour sizga ko'rsatamiz. Hozir biz sizlarga room tour ko'rsatamiz va yuringlar, Muhammad Sodiqning xonalariga kiramiz. Mumkinmi sizga? Do'stlar, ketdi. Va alaykum assalom. Kirishimiz siz bu yerda Muhammad Sodiq kutadilar va bilamiz ko'pincha gostinsiyalarda chap qo'limizda shkaf bo'ladi, lekin bizda shkaf o'ng qo'lda, chap qo'limizda esa bizda yana yotoq kravatli, ya'ni bu yerda 2 yarusning 2 yarusli kravatlar mavjud. Bu yerda bemalol yotsangiz bo'ladi. Men yotsam mana shu yergacha bo'lsam kerak, lekin 2 metr odam ham yotsa bo'ladi. Bu yerda shaxsiy televizor ham mavjud va seyflari bor. Dars o'tsak, bizda понятно, bu yerda bizda choy, kofelarga jihozlar, bu yerda bemalol veshelkalaringiz bor, kiyimlaringizni ilib qo'yishingiz bo'ladi, dazmollar mavjud va chap qo'limizda esa eshik va u yerda bizda sanushel, bu yerda bemalol chinakam rakvina, unitazlar va bu yerda vannamiz mavjud. Mayli, bu yerdan biz tezroq chiqamiz. Xo'p, bu yerga o'tsangiz do'stlar, bu yerda katta king size razmerda bizning kravatimiz mavjud. Bu yerda hozir Muhammad Sodiq bitta o'zlari bemalol yotibdilar. Bu yerda ham shaxsiy televizor va darslar jarayoniga dars qiladigan jihozlar ham mavjud va eng asosiy bu yerda ham video o'zgacha. Berkining. Videolar juda chiroyli, talabalar uchun, ya'ni o'quvchilarimiz uchun sharoitlar ham juda yaxshi, chinakam va bu yerda ham ko'rsangiz bo'lardi, o'zini kichkinagina mini barlari bor, fenlari bor. Sharoitlar juda yaxshi. Endi hozir qisqacha bo'lsa ham Muhammad Sodiqdan so'raymiz, ularga yoqyaptimi yoki yo'qmi? Muhammad Sodiq, mana hozir biz sizning xonangizga kirdik, room tour qildik. Endi sizdan qisqacha bo'lsa ham o'tib olamiz. Sharoitlar qanaqa, sizga yoqyaptimi, sizga ma'qulmi? Qisqacha bo'lsa ham aytib o'tsangiz. Xo'p, xonaga keladigan bo'lsak, xonaning sharoitlari juda ham zo'r. Issiq havoda, misol uchun konditsioner yoqsiz bo'ladi, tashqari sovuq bo'lsa, pechkani yoqsiz bo'ladi. Hammasi zo'r. Har kuni kelib uborka qilib ketishadi. Hammasi cho'tki gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, biz haqiqatdan mana shu o'zlar uchun harakatdamiz va o'ylaymanki, room tour sizlarga qiziq bo'ldi va hozir biz bo'lmasam bolalarni dars jarayoniga yo'l olamiz. Ketdi.